U keldi. U keldi. Kurashgan kiydirib qo'yishdi. Ukam, endi buni auksionga qo'ysang, bitta gelik bor bitta. Qani, xush kelibsizlar endi. Bitta ko'rishib qo'yaylik, mana. Faqat Manchester City'ni profilda bo'ladi. Buldozer poyezd keldi. Ketdik endi. Yaxshi, hammasi zo'rmi? Ketdik endi. Xudo xolasi zo'r syurpriz bor. To'g'rimi shunaqa? Oxirgi ko'ring, yomoni bo'ladi. Tarixda bo'lmagan bunaqasi. 100 mingta like qilib turinglar. Ataylabga hech kimga xabar bermaganmiz. Yashirincha texnik olib chiqib ketilyapti. Ajiotaj realniy katta Ibrohim. Hozir bitta joyga boramiz, lekin yomon narsa bo'ladi. Lekin Abduqodir bor, shunaqa jinni bo'lib qoladi hozir. Shokka tushadi Abduqodir bor. 20 yoshli bola, 20 yoshli bola va eng qizig'ini aytaymi, 25-da Eronda o'yin bo'ladi. Eronga Manchester City bir o'zi uchun спец samolyot jo'natyapti. Bir o'zi Eronni olib ketish uchun. Rahmon aka, nima syurpriz o'zi? Ukam, shunaqa syurpriz, san ham jinni bo'lib qolasan. Eng qizig'i bu bir paytlar sani ham orzuying bo'lgan. Ungacha muxlislar like bong'ilab tursin, like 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 qilib tursin. Inshaalloh hammaga shunaqa farzandlar nasib qilsin. Abduqodir Husanov murabbiyisini oldiga kelyapti mana. Sanga hadya futbolning dadasidan. Что за все, что ты делаешь в футболе. Иншаллах, чтобы было таких ребят в Узбекистане побольше и процветали страну. Давай, поздравляю. Tabriklaymiz. Qarshi chopqin. Gap yo'q. Ya o'zingiz ochib bering, o'zingiz ochib beringmi? Yo, siz o'zingiz ochib bering keyin. Mana bismillah. Qani, ko'rsatamiz mashinani. Ya subhanalloh. Va. Bu qanaqa paketi bu, Ibrohim? Okay, bu eng full night paketi. Wow. Gelenwagen Night paketini hadya qildilar. Qali aka, это гордость, да, такой? Радость. Заслужил. Abduqodir, his tuyg'ularingni gapirib yubor nimadir deb. Rahmat deyman sizlarga. Mayli. Qiynamaymiz vaqtda. Ko'zlarini qaranglar, крупный bilan. Ha, gapirsenchi. Полный тонировка, бронировка, Polik, molik, antiradar hammasi. Narsasini biza qilib beramiz. Kelishdingmi? Ko'rmanasiga aka. Ko'rmanasiga avtotuning bilan Ibrohim bilan kelishdikmi? Xudo xohlasa. Bo'ldi. Ana 5, ana 5. Bo'ptimi? Ana adalari bilib qo'yinglar. Abduqodir qilgan inson mana bo'ladi. O'zbek futbolining legendasi Hikmat aka. Poyezd aslida bu bo'lgan boshida. Gap yo'q, ana Abduqodir sekin chiqib ketyapti. Voy dod, voy dod. Oo, Abduqodir aka yomon. Har bir ota-onaga nasib qilsin. Shunaqa. Shunaqa futbolchilar ko'payaversin. Inshaalloh. Xudo xohlasa meni ham o'g'lim futbolchi inshaalloh. U ham shunaqalar nasib qilsin. Ha? Gap yo'q aka, siznikini ham mashinani kutib olamiz, xudo xolasa.